70 pivo yig'ilib bitta aroq bo'la olmas. 7 vino ichgan bilan aroq kayfini bera olmas. Arog'i bor do'konga konyak yaqin yo'l olmas. Meni esa kayfim zo'r, to'lg'anaman oshnajon. Garchi biz yosh xo'r edik, aroq ichsak sher edik. Bir aroqni 5 o'g'il teng bo'lishib ichardik. Ilk bor qadah so'zini akam aytsin der edik. Tushmi endi shu zamon, hayronaman oshnajon. Uyimizda pivo yo'q, vino ham yo'q, aroq yo'q. Menga bermay o'zlari quyib ichar 4 akam. 4 akamga qo'shilib qotib qolgan 4 yangam. O'z uyimda jonajon, begonaman oshnajon. Ichmaganim yuzimdan shunday turar bilinib, zaksga ham uzatmas akalarim ilinib, sarg'ayaman bo'shagan butilkamga termilib, aroq izlab zor qaqshab lomkadaman oshnajon. Uy to'rida bo'sh yashik, akam ichgan, men ichgan, sherdik hilbatli 5 yigitni yiqitgan. Yana ichib bo'lsa edi, bo'lardim jon deb ichgan. Men aroqni hammadan qizg'anaman oshnajon. 70 ta qiz yig'ilib bir ayoling bo'lolmas. 7 ayol bir bo'lib xotin mehrin berolmas. Xotini bor erkakka it ham yaqin yo'lolmas. Menda esa xotin yo'q, g'irt bo'ydoqman oshnajon. Garchi biz yosh xo'r edik, aroq ichsak sher edik, baribir biz zo'r edik. Biz edik. 40 ta yigit qiz edik. Mana qirg'in keldi, qirildik. Yesh Davlat akaning to'yiga kelib, aroqni ichib, mana sizga qayta tindik.